Assalomu alaykum, yurtimiz va xorijda ro'y berayotgan eng so'nggi yangiliklar bilan studiyada Kamronbek Kamalov. Prezident Shavkat Mirziyoyev huzurida hududlarda ichimlik suv ta'minotini yaxshilash masalalari yuzasidan yig'ilish bo'lib o'tdi. So'nggi 5 yil davomida aholi suv ta'minotini yaxshilash bo'yicha 10 trillion so'm yoki oldingi yillarga nisbatan 5 baravar ko'p mablag' ajratdik. Bu davrda ilk bor 6,5 million aholi toza ichimlik suvi bilan ta'minlandi dedi davlat rahbari yig'ilish avvalida. 2021 yılda 6300 kilometrga yakın içimlik ve aqova su tarmoqları tortilgani, 474 ta su inşaatları qurilgani, 592 ta mahallada 2,5 million aholinin su ta'minoti yaxshilangani ta'kidlandi. Prezident kelgusi 5 yılda bu sohaga 40 trillion so'm investitsiya jalb qilib, ichimlik suv ta'minotini 90%, aqova suv tizimi qamrovini 35% ga yetkazish rejalashtirilganini ma'lum qildi. 2022 yılda ushbu maqsadlar uchun 2 trillion so'm byudjetdan ajratiladi. 245 million dollar jalb etiladi. Asosiy e'tiborni suv ta'minoti va sifati past hududlarni rivojlantirishga qaratamiz dedi prezident. Prezidentning 8-fevraldagi O'zbekiston Respublikasida chorvachilik sohasi va uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha 2022-2026 yillarga mo'ljallangan dasturni tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Hujjatga ko'ra, O'zbekistonda chorvachilik sohasi va uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha 2022-2026 yillarga mo'ljallangan dastur hamda dasturda belgilangan vazifalarni 2022 yilda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlandi. Veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish davlat qo'mitasining veterinariya fidoyisi va chorvachilik fidokori ko'krak nishonlarini ta'sis etish to'g'risidagi taklifi ma'qullandi. Qo'mitaga bir oy muddatga veterinariya fidoyisi va chorvachilik fidokori ko'krak nishonlari to'g'risidagi nizom loyihalarini belgilangan tartibda Vazirlar Mahkamasiga kiritish vazifasi yuklatildi. O'zbekiston Markaziy banki milliy valyuta belgisini yaratish bo'yicha so'm belgisi tanlovini e'lon qildi. Tanlovda mamlakat milliy valyutasining xalqaro miqyosda o'ziga xosligi, xalqimizning madaniy qadriyatlari va boshqalardan ajralib turuvchi xususiyatlarini ifodalovchi eng yaxshi grafik ishlar aniqlanadi. Ishtirok etish uchun 2022 yil 31 martga qadar ariza, o'z g'oyangiz tasviri va konsepsiyasi bilan birgalikda tanlov kuchukcha cbu.uz elektron manziliga yuborish lozim. G'olibga Markaziy bank tomonidan pul mukofoti taqdim etiladi. Ko'plab boshqa valyutalardan farqli o'laroq O'zbekiston so'mining grafik belgisi mavjud emas va bo'lmagan ham. Qisqartma sifatida so'm yoki sum so'zlari UZS harflaridan iborat belgi yoki 860 raqamidan foydalanib kelingan. 2021 yılda 2700'den ortiq fuqarolar bank kartalardan pul o'g'irlanganligi haqida ichki ishlar organlariga murojaat qilgan. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati ma'lum qildi. Ichki ishlar vazirligi matbuot kotibi bu holatlar faqatgina ichki ishlar organlariga kelib tushgan murojaatlar ekanligini ta'kidladi. Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati shu sababli fuqarolarni ogoh bo'lishga chaqirdi. Shuningdek, bank kartasi ma'lumotlarini va tasdiqlash kodlarini hech kimga bermasliklarini so'radi. Tasdiqlash kodlarini faqatgina firibgarlar fuqarolardan so'rashi ta'kidlab o'tildi. Olex.uz kompaniyasi vakilining ma'lum qilishicha, plastik kartalardan pul yechib olinishiga doir holatlar bo'yicha kompaniyaga 2021 yilning oxirgi 3 oyida 927 ta murojaat kelib tushgan. O'zbekistonda 8-fevral kuni 778 kishida koronavirus qayd etilib, mamlakatda pandemiya boshidan beri koronavirusga chalingan rasman tasdiqlanganlar soni 231179 nafarga yetdi deb xabar beradi Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmati. Yangi kasallanish holatlarining 27 nafari Qoraqalpog'iston Respublikasida aniqlangan. Shu kuni jami 613 nafar bemor tuzalib, kasallikdan sog'ayganlar jami 213736 nafarga yetdi va sog'ayish ko'rsatkichi 92 foizini tashkil etmoqda. Shuningdek, 4 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallikdan vafot etganlar soni 1592 nafarni tashkil qildi.
Endi esa xorij xabarlariga o'tamiz. Qozog'iston vizasiz rejim joriy qilingan davlatlardan keladigan chet elliklar uchun koronavirus cheklovlarini bekor qildi. Ma'lum qilinishicha, bu to'g'ridan-to'g'ri havo qatnovi yo'lga qo'yilgan mamlakatlar vakillari uchun ham taalluqli. Biroq COVID cheklovi bekor qilinishiga qaramay, ular viza talablarini bajarishi kerak. Ta'kidlanishicha, mamlakatga keladiganlarning barchasi emlanganidan qat'i nazar 3 sutka davomida amal qilinadigan koronavirus testining manfiy sertifikatini taqdim etish kerak. Sertifikatga ega kattalar hamrohligidagi bolalardan hujjatlar talab etilmaydi. Fransiya prezidenti Emmanuel Macron 7 fevral kuni Rossiya rahbari Vladimir Putin bilan 7 soatcha davom etgan muzokaralarda ishtirok etdi. Fransiya rasmiylarining qayd etishicha, Rossiya rahbari yangi harbiy tashabbuslar ko'rsatmaslikka va'da bergan. Shuningdek, Putin Ukraina inqirozini deeskalatsiya qilishga o'tgan va rejalashtirilgan o'quv mashg'ulotlari yakunlangach, minglab rus qo'shinlarini Belarusdan olib chiqib ketishga rozi bo'lgan. Eslatib o'tamiz, hozirda Ukraina chegarasiga yaqin hududda Rossiya va Belarusning 140 ming nafar atrofidagi harbiylari to'planib turgani aytilgan. Bolalar koronavirusning omikron shtammini ko'pincha yengil shaklda o'tkazadi. Keltirilishicha, Moskva epidemiologiya va mikrobiologiya instituti mutaxassisi bu bo'yicha ma'lumot bergan. Bolalarda omikron shtammini keltirib chiqaradigan koronavirus infeksiyasi ko'pincha yengil shaklda yo'qadi degan u. Ta'kidlanishicha, o'smirlarda hozirda yuqori nafas yo'llarining yallig'lanish belgilari kuzatilmoqda. Jumladan, tomoq og'rig'i, burun oqishi, yo'tal, tez-tez isitma chiqishi, bosh og'rig'i, kuchli zaif va ishtahaning yetishmasligi shular jumlasidandir. Ba'zi bemorlarda toshma, ovoz xirlashi va diareya kuzatiladi. Xitoy Tashqi ishlar vazirligi rasmiy vakili Chao Lijian AQSh hukumati Tayvanga 100 million dollarlik qurol-yarog' pozitsiyasini yetkazib berish fikridan qaytishi zarurligini qayd etdi. Xitoy Xalq Respublikasi ushbu holatga keskin e'tiroz bildiradi va mazkur harakatni qoralaydi. AQShni yagona Xitoy prinsipiga rioya etishga, uchta Xitoy AQSh kommunikasidagi talablarga bo'ysunishga, zudlik bilan Tayvanga qurol yetkazib berish bo'yicha yuqorida qayd qilingan rejani bekor qilishga chaqiramiz degan diplomat. Xitoy Tashqi ishlar vazirligi vakilining so'zlariga ko'ra, AQShning bu kabi harakatlari Xitoy suverenitetiga, mamlakatning xavfsizlik sohasidagi manfaatlariga jiddiy zarar yetkazadi. Shuningdek, Xitoy AQSh munosabatlari Tayvan bo'g'ozidagi tinchlik va barqarorlikka ham putur yetadi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan 7 fevral kuni muzokara o'tkazgan Fransiya prezidenti Emmanuel Macron 8 fevral kuni Kiyevda Ukraina yetakchisi Vladimir Zelenskiy bilan uchrashdi. Ma'lum qilinishicha, ikki davlat prezidentlari Ukraina sharqidagi mojaroni muhokama qilib, bir qancha yo'nalishlarda hamkorlik qilish, jumladan Ukrainaga 1.2 milliard yevro miqdorida moliyaviy yordam ko'rsatish borasida kelishgan. Xususan, moliyaviy yordamdan tashqari, fransuz kompaniyalari Ukrainaga mudofa sohasini isloq qilishga ko'maklashadi. Ukraina temir yo'l monopoliyasi esa Fransiyadan yangi lokomotivlar sotib oladi. Ta'kidlanishicha, Macron har ikki tomonni so'zda ham, amalda ham xotirjam bo'lishga chaqirgan. U Putin va Zelenskiy bilan uchrashuvdan so'ng Ukrainadagi vaziyat bo'yicha muzokaralar oldinga siljishi mumkinligini, Rossiya va G'arb o'rtasidagi keskinlikni pasaytirish uchun aniq amaliy yechimlar mavjudligini qayd etgan. Yaponiyada kuchli qor bo'ronlari kuzatildi va mamlakatning ayrim hududlariga rekord darajada qor tushgan. Yaponiya meteorologiya agentligi qor bo'ronlari qishki sovuq havo massasining ortib ketishi bilan bog'liqligini qayd etgan. Tiga prefekturasining Maybara shahrida rekord darajada qor yog'gan va qorning qalinligi 62 santimetrgacha yetgan. Hokkaidodagi Sapporo shahrida esa bir sutkachida 60 santimetr qor yog'gan. Sapporodagi qorning umumiy qalinligi ayrim joylarda 33 santimetrga yetgan. Hududda poyezdlar qatnovi vaqtincha to'xtatilgan. Yaponiya meteorologiya agentligi qor bo'ronlari kuzatilgan hududlarda yashovchi aholini elektr ta'minotida uzilishlar bo'lishi, qor ko'chkilari xavfi va boshqa baxtsiz hodisalar kuzatilishi mumkinligidan ogohlantirgan.
Amazon kompaniyasi maksimal bazaviy ish haqqi miqdorini qarib 2 baravarga 160 ming dollardan 350 ming dollarga oshirdi. O'tgan yildan mehnat bozori sezilarli darajada qizg'in bo'ldi. Biz bir necha yo'nalishlar bo'yicha chuqur tahlil olib borib, biznesimiz iqtisodiyoti imkoniyatlarini chamaladik va oxir-oqibat tajribali xodimlarni jalb qilish hamda ularni saqlab qolish maqsadida bazaviy ish haqqi darajasini oldingi yillardan ko'ra ko'proq oshirishga qaror qildik deyiladi kompaniyaning o'z xodimlariga yo'llagan xabarnomasida. Amazon dunyo bo'yicha ko'plab xodimlariga to'lanadigan ish haqqi darajalarini oshirayotgani va aksiyalar orqali mukofotlashni reklama aksiyalariga muvofiq o'zgartirayotganini bildirdi. Yirik kompaniyalar singari Amazon ham xodimlarni jalb qilish va saqlab qolish bilan bog'liq masalalarga duch kelgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.